Yosh avlodga berilayotgan e'tibor tufayli Jomboy tumanidagi 56-chi umumta'lim maktabi bitiruvchisi muddatidan oldin imtihon topshirib, 15 ta xorijdagi oliy ta'lim dargohlarining talabasi bo'lishiga qaramasdan o'z yurtimizdagi oliygohda ta'lim olishni ma'qul ko'rdi. Men Imam Javohir, 56-chi yil bitiruvchisi, 2021 yilda xorijiy OTM va onlayn filiallariga 15 ta universitetga hujjat topshirib o'qishga qabul qilindim. Va davlat oliy ta'lim muassasalaridan diplomatiya universitetini tanladim va shu yerda o'qishga qaror qildim. Bu universitetlarga kirishimda menga xalqaro IELTS sertifikati yordam berdi. Matematika fanidan imtihonlardan yaxshi qatnashib, yuqori ball to'plaganim yordam berdi. Hozirda 5 ta universitetga birdaniga hujjat topshirish imkoniyati berilgan O'zbekiston yoshlariga shu imkoniyatdan foydalandim va talaba bo'ldim. Umumta'lim maktabi joriy yilda bitiruvchilarning oliy ta'limga kirishi bo'yicha tumanda 70%dan ortiq natija ko'rsatib, birinchilar safida bo'ldi. Bu yilgi o'quv yilidan 25 nafar o'quvchimiz bitirishdi. Ulardan 2 nafar oltin medal sohibi, Imomov Javohir, Sattarov Samandar o'quvchilarimiz. Sattarov Samandar bu yilgi oliy ta'lim muassasasida eng yuqori 189 ballni qo'lga kiritdi. Imomov Javohir muddatidan oldin xorijiy oliy ta'lim muassasalariga 15 tasiga imtihon topshirdi, undan 6 tasiga davlat granti asosida qabul qilindi. O'quvchilarimiz yuqori natijalarga erishish uchun maktabda ta'lim sifatiga katta e'tibor berganmiz. Bunda oila mahalla maktab muassasasi hamkorligi yo'lga qo'yilgan. O'quvchilarimiz, bitiruvchi o'quvchilarimiz har oyda diagnostik test olinadi. Ularning natijalari o'qituvchilar orasida muhokama qilib boriladi. Bilimning ortig'i bo'lmaydi deyishadi. Imtihonlarda farzandlari yaxshi natija ko'rsatgan ota-onalar bugun ustozlardan minnatdor. Sotasiman, dadasiman. Oğlum alı oku yurtiga girdi. Maş 56. Mektepte altın medallar bilan bitirip malumlarını şu yaxşı okutup, yaxşı ilim bilim berip 189 bal bilan alı oku yurtiga girdi. Birinciler safı da şu malumlarga, ustozlarga rahmat aytamiz. Bugun maktabdoshlarining havasini keltirgan qahramon o'quvchi esa tengdoshlariga motivatsiya berib, ilmning ortidan egallagan yutuqlari haqida so'zlab bermoqda. Umid qilamizki, joriy yilda namunali bilimi uchun berilgan 2 oltin medal kelasi yil yana ko'payadi. Bu kunchingiz Norqulov Bahodir Shafiyev, Samarqand.